Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrdonlar. Bugun 2026-yil 12 may, seshanba kunida turibmiz. Tog'alarimiz Bag'dod 3 uydan kelishdi, chiroyli narxlarda materiallarni bitirib berdik. 4,5 metrlikdan 38 dona, xo'p, 120 kvadratga yaqin garbel vassa. Chiroyli оптом ulgurji narxlarda bitirib beryapmiz. Manzillarimiz Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahrida. Ikkilanmasdan ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy ichi bo'ylab yetkazib beramiz. Ulgurji kattaroq savdoga доставка xizmatlarimiz bor. Aziz qadrdonlar, mana tog'ajon, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Alaykum, yaxshimisizlar? Materiallar qalay bo'ldi, amaki? Ukajon, Doniyordan gap yo'q. Chiroyli. Bundan ham omadlarni Omin. bersin, beshikka suringlar. Omin. Alloh o'z panohida Omin. asrasin. Doim Allohu sizlarni akbar. Allohu Baraka akbar. toping, tagida to'ylar, yaxshi Ukajon, kunlar bo'lsin. sizam rozi bo'ling. Xo'p bo'ladi, Doniyorjon, salomat bo'ling sog' siz ham. bo'ling. Xo'p. Sog' bo'ling. Sog' Doim bo'ling. ishlang oldingizda. Allohu akbar, aytganingiz kelsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xizmat bo'lsa yerdamiz. Xo'p bo'ladi. Aziz qadrdonlar, bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Uy qurayotgan, uy qurmoqchi bo'lib yurgan aziz qadrdonlarimizga jo'natib qo'yasizlar shu videomizni. Оптом ulgurji narxlarda bitirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishguncha. Xizmat bo'lsa, albatta aloqadamiz.